Rem reklama agentligi biznesingizni keyingi bosqichga olib chiqish uchun sizga logotipingiz tushirilgan futbolka va kepkalarni taklif qiladi. Sublimatsiya va вышивка orqali kreativ va zamonaviy brend imijini yaratish mumkin. Brendlashtirilgan kiyim mijozingizda o'zgacha taassurot uyg'otadi. Brendlashtirish uchun sublimatsiya, vinil matosi yoki вышивка ni tanlashingiz mumkin. Вышивка san'ati o'z ahamiyatini yo'qotmagan holda bir yoki bir nechta rangdagi iplardan foydalanib logotip yoki so'zlar tikiladi. Bu yo'nalishda kiyimga qilingan logotipni rangi va shakli uzoq muddat saqlanadi. Ushbu xizmatimiz endi o'z biznesini ochganlar uchun ham foydalidir. Endi kichik buyurtma bilan ham brendingizni yaratishingiz mumkin. Bu qulay va hamyonbop. Biznesingizni har qanday detali muhim. O'z brendingizni aniq va chiroyli namoyish eting. Biznesingizni biz bilan ortiqcha harakat va xarajatlarsiz rivojlantiring. Hoziroq buyurtma bering.